Balo bor ekanmi buvimga 70 yoshda erga tegib? Qani, yur, xabar olaylik. Buvi! Voy, xush kelibsizlar. Buvi, siz 70 yoshda qanaqa? Eng chiroyli ayol bu homilador ayol, tushunarlimi? Nimaga bosh qorong'i bo'ldingiz? Mashina haydashga. Sizni праваз yo'q-ku. Voy, zo'r ekan. Qizim, qaraganda buvingni faqat gap so'z emas, taksi ham beti bo'lar ekan a? Ye, cholis keldilar. Voy, buni qanaqa ochadi? Kutib olishim kerak. Bizni sevgimiz boshqa. Man bilan sizga. Qo'ysinlar, sevishaylik. Shunda bu kelin salomda ya. Yo'q, bu kampir salom, qizim. Qo'lingizni bering, yuring. O'zim sizga dimlamalarni dimlab, kartoshkalarim bilan bir maza qilib o'tirib ovqatlanaylik. O'ziz Chol, protez qo'lim olib ketib qoldingizmi? Buvi, kirlaringiz ko'payib ketdi, yuvishga qiynalmayapsizmi? Bavi boru. Ye, siz ham bavi ishlatasizmi? Buni tog'oraga solib, ustidan qaynoq suv solib, och kiyimlarni sovurib, yarim soatdan keyin yaxshilab chayib yuborsangiz, dog'larni yo'qotib, oppoq qilib beradi-ku. Yetgancha bu Germaniya mahsuloti. Qizim, shu gaplarni hozir gapirganingga necha pul ishlading, to'g'risini ayt. Birovni pulini hisoblamasdan maza qilib ishlatsangiz choyi. Zebo, tur, роддом ga boramiz, xolali bo'psan. Qanaqa man o'zimdan katta odamli bo'laman? Buving tug'ibdilar. Voy, buni shirinligini qalaysan? Ey, xolangni sallama, bu meni singlim. Voy, xolajonim, siz o'zim katta qilarkanman-da. Sir bo'lmasa, endi buni ismini nima qo'yasizlar? Endi shu yoshda bolali bo'lishi o'zi bir mo'jiza, shuning uchun Mo'jizaxon qo'yding. Bizni sevgimiz boshqacha.